Yangi tovarlarimiz keldi. Mana kelganini sizlar bilan bitta ko'rib chiqamiz. Jigarrang yangicha fasonimiz ekan bu. Yo'luchka 80 santimetrli. Yo'luchkani sal boshqacharoq kelibdi rangi. Ko'ringlar. Jigarrang juda ham chiroyli rangi, bo'yalmagan, tabiiy 100% o'zini rangi. 80 talik so'rovmi deydi opa. Mana sizlar uchun 80 talik yo'luchka fasonlarimiz kelgan. Hamma razmerdan bor. Hammasi bu yerda 80 santimetrli yo'lishga fasonimiz bo'lyapti. Hozir bilasizlar, sal salqin tushib qolgan. O'shanga tovarlarimiz ko'proq kelishni boshlayapti и sotilishi ham tez tugab qolyapti. Ham uzun bo'lsin, ham kalta qilib kiygim keladi deganlar uchun mana bunaqa transformer shu bo'lamiz. Past yechiladi, kalta bo'ladi. Yechsa 70-80 santimetr bo'ladi shu bo'lamiz. Bu ham rangi, jigari ham o'zini rangi bo'ladi. Misol uchun, shim kiydinglar. Kiygandan keyin uzunroq bo'lishini xohlaganlar uchun uzun qilib olasizlar. Agar ko'ylak kiysanglar, shundoq tagini yechasizlar-da, kalta qilib olasizlar. Juda ham удобный variant transformer. Hop, bu yoqda boshqa model bor уже. Chanel fasonimiz, uzunligi 80 santimetrli, jigari ham o'zini rangi. Chanel fasonimiz bo'lyapti. O'rangan ayollarimiz uchun yoqasi juda ham удобный hisoblanadi. Ro'molga xalaqit qilmaydigan fasonimiz mana shu bo'ladi. Chanel fason. Kelib bitta kiyib ko'ringlar, rostdan ham zo'r turadi. Bu yoq korobkamizda Chanel bilan transformer bo'lyapti. Ha, bu korobkamizga o'tamiz hozir. Aka, yozim bilan pul yig'uvmidingiz? Mana kelinlarga olib beradigan paytingiz keldi. Qishda maza qilib kiyishadi. Issiqqina bo'lib olib, juda ham chiroyli kelibdi. Mana rangini qarang, jigarrang bo'yalmagan. Yo'lishga fason to'la ko'rsatmaydi. И bo'yi uzun qilib ko'rsatadi. Yo'lishga fason bilasizlar. Bu yoqqa o'tamiz. Hop, bu yoqda nimchalarimiz kelibdi. Uzunligi 120 santimetrli, yoqalariga чернобурка qo'yilgan, натуральный cho'nchaklarga ham bunaqa chiroyli qilib чернобурка qo'yilgan. И серый rangi ham bor ekan. Серый rang mana bunaqa rangi. Серый rangi норка yoqali ekan. И норка cho'nchakli. Juda ham скромный variant ekan. Hammaga ketaveradi. Yosh katta, yosh o'rta, и yosh ayollarimiz uchun ham ketaveradi. Oxirgi korobkamiz grafit rang ekan. Ko'rinib turibdi. Bu rang европейский hisoblanadi. Европейский qizlar, модный qizlar bemalol mana shu rangdan olsanglar, juda ham chiroyli turadi. Chanel fason deysizlarmi? Grafit и yana коричневый rang. Bu капучино цвет ekan. Капучино цвет imizni yo'lichka varianti. Pudra цвет imiz, transformerimiz kelibdi. Chanel fason, mexlari высший сорт ekan. Kelib bemalol xarid qilsanglar bo'ladi. Qaranglar. Mana pudra цвет imiz. Bundan yo'q edi. Bundan ozgina kelibdi. Uzunligi 75 santimetrli pudra цвет imizni eng высший сорт i, mana qarang. Ketma-ket mana shunaqa chiroyli обзор larimizni qilib beraveramiz. Sizlar maza qilib kiyaverasizlar qishlarda. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.